Hurmatli obunachilarimiz, assalomu alaykum. 13 million 400 ming so'm bilan avtokreditga chiqadigan avtomat Nexia qo'yib beramiz. Mashinamiz 2022-yil ishlab chiqarilgan, 83 ming пробег yurib turibdi. Mashinamizni краска si 100% родной. Bemalol tekshirib olsangizlar bo'ladi. Mashinamiz tayyor, 4 yumshoq balon qo'yilgan mashina. Xo'p, salon qismini ko'rishlaringiz mumkin. Чехол poliklar tashalgan, to'shalgan. Metan gazlari bor. Buferlarida ham qirchiq yo'q. Mashina состояние si идеальный. Царапина joylari ham yo'q, vakuumli gellar ham yo'q. Mashina чётко turibdi. Narxina kelamiz, do'stlar. Mashinamizning narxini 123 million so'm aytib beramiz. Naqd pul bo'ladigan joyi, do'stlar, kelishiladigan yeri yo'q. Avtokredit etib olsangizlar, mashina 13 million 400 ming so'm bilan avtokreditga chiqadi. Xarajatlari отдельный bo'ladi. Oylik to'lovi 4 million 100 ming so'mdan 5 yil chiqadi. Barter bor, mashinalaringiz bo'lsa kelsangizlar, barter etib hisoblab olamiz. Savollaringiz bo'lsa shu mashina haqida telefon nomerlar pastda bo'ladi. Bemalol shu nomerlar bilan bog'lanib, faqat avtomarketga kelishlaringiz mumkin.